Do'stlar, Assalomu mana alaykum aeroportga hammaga. Yetib keldik. Xayrli kun. Makiyajlar qilmadim. Sochimni shunaqa модный qilib qo'ydim. Makiyajimni o'zimcha. Saytda Bizga makiyaj ham kerak emas. Ana bolalar. Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Qalaysizlar? Borish kelmas. E'tirozim yo'q, lekin ular o'zida qanday kutib olishyapti, ko'rib. Bayramona yaxshi kayfiyatda, lekin biz musofirlar 3 yil, 4 yil ishlab boramiz, lekin afsuski Joyga. yo'q, kuzatuv. Bugun man Sarvar Bu bo'laman. hasad emas, albatta. Bugun Hakimov Sarvar bo'lar Bu ekanman. mening o'zimning fikrim. Qaranglar, qani.